Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala hayri hulkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala bu ulu ayda, cüm'a günü de, seyyidil ayyam, haccil mesakin bugün, bu ulu günde Allah subhanahu ve teala siz biz mu'min musulmon bandalariga farz qilgan juma namozini ado qilishlik uchun Alloh subhanahu va taoloning fazlidan umid qilib juma namozini ado qilishlik uchun bu jamoatga kelgan hamma ahli mu'minlarni Alloh subhanahu va taolo qadamlarini sirotda mustahkam qilsin va mana bu juma namozini o'quvchi bandalarga va'da qilingan fazilatlarni mukammal sohiblari bo'lishligimizni Haq subhanahu va taolo hammamizga nasib qilsin. Bugün vilayetimizde Müftü Hazretleri teşrif yürüyüşleri münasebeti bilen ustazımız Mütkanlılığımla kütübü alış üçün uşağı kabar geldiler sebebiden bizge işanıp şu vazifeni tapşırdı. Tapşırdılar Allah Subhanehu ve Teala'da yardım sorugan halde sohbetimizi başlayalımız inşallah sizler bilen bu tabarruk mihrabda birga namoz o'qishlik baxtini nasib qilgan uchun Alloh subhanahu va taologa cheksiz hamd va sanolar bo'lsin. Alloh haq subhanahu va taolo o'zining azaliy kalomi bo'lgan Qur'oni Karim oyatlaridan birida marhamat qilib Qalam surasini 4-oyatida a'udhu billahi minash shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim ve inneke le'ala khuluqin azim sadakallahu azim. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tehdit bilen Allah subhanahu ve teala dedi ki bu ayet-i kerimenin zahiri manası elbette siz büyük hulk üzresiz, büyük hulk üstüdesiz deyip Allah Teala özünün kelamında kıyamet geçe zikri tuhtemeyriyen Kur'an'da mehtegen egen. Şimdi hemimizde malum ki dinimiz husnul xulqli, xushmuomala, o'zaro mehr oqibat, kattalarga izzat hurmat, kichiklarga bir rahim shafqat bo'lish, rahim shafqatli bo'lishga va birovlarni kamchiligini, aybini, nuqsonlarini, sahv xatolarini kechirishga o'xshagan go'zal axloqli bo'lishga chaqiradi dinimiz. Kimki kattalarga o'sha hurmatda, kichiklarga izzatda bo'lmasa bu odamda o'sha husn xulqli emasliklarini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir necha o'rinda aytib o'tganlar. Endi mana shu go'zal xulqli bo'lish payg'ambar alayhissalomlar, siddiqlar, solih zotlarni xulqlaridan hisoblanar ekan. O'sha zotlarning xulqlaridan bo'lib, bu bilan inson büyük maqom martabalarga erishar ekan o'sha husn xulq sababidan. Bugungi suhbatimiz asosiy mavzusi mana shu bo'ladi. Inshaalloh o'sha islomni go'zal ko'rsatishlik, o'sha siz biz mu'min musulmonlarning burchimiz ekanligi haqida inshaalloh suhbatlashamiz. Vaqtimiz yetgancha, Alloh taolo qodir qilganicha. Mana shu go'zal huquqlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda mukammal benuqson holda aks etganini mana yuqorida ma'ruzamiz avvalida Allohning kalomida Alloh taolo o'zi maqtaganligini o'zi mana shu qiyomatgacha insonlarga ibrat bo'lish kerak. Tasavvur qilaylik, Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomida mana shunday ulug' xulq egasi deb maqtayapti. Agarchi biror bir bizga o'xshagan oddiy insonni ulug' zotlardan birortasi bir marta maqtab qo'yadigan bo'lsa, umrbod xursand bo'lib yuramiz. Nafaqat ichimizda xursand bo'lamiz, balki shuni biror bir davrada o'tirganimizda shu mavzu to'g'ri kelmasa ham, mavzuda olib kelib turib, o'shini bir keltirib o'tib ketishga harakat qilamizda, shuni bildirib qo'yishlikka. Sekin bilinmagan, o'zingiz bilmagan holda haligini bilmay qolamiz. Lekin bu narsada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam umuman o'sha g'ururga ketib yo boshqa faxrlanmaganliklari ham ulug' xulq egasiligini isboti hisoblanadi. Endi o'sha xulq so'zi insonning fe'l-atvori, fazilati, xislati, odobi
Şularda bildiradi de, şu narsalarda o'sha mazmuni shu. Dinimiz o'zi ezgulik dini, odob axloq dini hisoblanadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'zlari axloq egasi bo'lganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hamma barcha ishlari buyuk bo'lgan va uzoqni hayotlari o'zi buyuklikka to'la bo'lgan. Oysha onamiz roziyallohu anhodan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni ko'p eshitganmiz. Uni ulug' ustozlarimiz doim aytadilar, xulqlari haqida so'rashgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xulqlari haqida bizga gapirib bering deb Oysha onamiz roziyallohu anhodan so'raganlarida Oysha onamiz Allohni payg'ambarini xulqlari Qur'onida degan ekanlar. Ya'ni Qur'onning xulq bilan xulqlanganliklarini aytib o'tganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari bir hadislarida ana bu istuli utammima makorimal axloq deganlar. Ya'ni men yaxshi xulqlarni mukammal qilishlik uchun yuborilganman deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilar. Mo'min kishi yaxshi xulqi bilan qanday darajaga erishadi desa, xuddi kunduzlari ro'zador, kechalari qiyomda turgan, qoyim bo'lib turgan odamni qilayotgan ibodatini darajasidagi savob topadi debdi. Husni xulq bilan yaxshi muomala, birovga azob bermaslik va bu narsani Alloh subhanahu va taolo insonlar binasiga buyuryaptimi? Albatta uning orqasida insonga manfaat bor, dunyosi uchun ham, oxirati uchun ham. Bir narsadan qaytaryaptimi Alloh taolo? Uning orqasida yomonlik bor. Dunyosi uchun yo oxirati uchun yo ikkalasi uchun. Agarchi mo'min musulmon odam banda inson mana shu buyruq Alloh buyurgan vazifani ustida buni orqasida biror bir hikmat, bir menga yaxshilik kelishini ko'rmayapman. Desa günahkor bo'ladi. Balki meni aqlim bovar qilmayapti deyish kerak. Yoki gunohga ham shunaqa munosabatda bo'lish kerak. Buni orqasidan keladigan zararni bilmayman. Mana hozir husni xulq haqida gapiryapman-u, men juda ko'p narsani aytib bergim kelyapti sizlarga. Mana shu bitta narsa bilan hozir mana shu mavzuni bir tushunarli bo'lish uchun aytib o'tamiz. Bir odam husni xulqda yashadi. Zo'r odamlarga muomala qildi, qo'ni qo'shnisiga, qandosh urug'iga birovga ozor bermadi, hammaga salom alik bilan chiroyli muomalada o'tdi. Bu nima bo'ladi desa, bunga bir misol borki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlar bilan turganlarida bir janozani olib o'tib qoldilar dedi. Bir tobutni olib o'tib ketayotganlarida u mahalda endi haligi odamlarni aytaylik bir shahar qishloq nom bilan palon yerlik deyilmagan, balki qaysi qabiladan ekan deb so'ralar ekan. Qaysi qabiladan desa, bu odam Bani Nazir qabilasidan yo Bani Qaynuqo, Bani Qurayza qabilasidan deb o'sha qabilasini aytgan. Falon qabiladan falon ibn fulon deb tanishtirdilar. Va davomida aytdilarki, "Yo Alloh rasuli, bu odam haqida dedi, bizning fikrimiz dedi, bu odam hech kimga azob bermagan. Shunaqa xayri ihsonli, qo'li ochiq, saxovatli, go'zal xulqli odam edi. Qandosh urug'lar bilan, qo'ni-qo'shnilar bilan muomalasi yaxshi edi, siylay rahmli" deb ibodat, taqvolari hamma sifatlarni maqtab turganlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam vajabat dedilar. Vojib bo'ldi bunga deb qo'ydilar. Yana hech qancha muddat o'sha holat tarqab ketmasdan turib yana bir janozani olib o'tdilar. Bu kim ekan deganlarida bu odam falon qabiladan, lekin boyagi odamda aksi edi. Ko'p dilozor edi. Odamlarga hurmatsizlik bilan juda ko'p qo'pol holatlarda o'zi ham deb yomon sifatlarini ancha insondan topilib qoladi-yu. Gapirib turganlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana vajabat dedilar. Vojib bo'ldi dedilar. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu, "Ma vajabat ya Rasululloh?" dedilar. "Nima vojib bo'ldi? Boya odam yaxshi xulqini gapiradigan vojib bo'ldi dedingiz. Bu odamni bu odam yaxshi xulqqa ham yomon xulqqa ham vojib bo'ldi" dedingiz deganlarda, "Sizlar gapirib turganinglarda ko'rmadinglar, Jabroil keldi va o'sha odamni maqtab turganinglarda Alloh ularning guvohligini qabul qildi, guvohligini bu odamga jannat vojib bo'ldi" dedi. Chunki Hazrat Navoiy bobomizning bir baytlari bordi. "Bu gulshan ichida chuv yo'q, baqo guliga sabot, ajab saodat erur, agar yaxshilik bilan qolsa ot" degan. Yaxshi nom qoladigan bo'lsa bu katta saodat, chunki o'tgandan keyin so'raymiz-ku, mana qanaqa odam edi, yaxshi odam edi deydi-yu, shuni o'zi juda katta bir saodat ekan.
O'sha ya o'xshab, hali odamni yomonligini aytturganlarda na'udzu billahi min zalik, Alloh saqlasin, bu odamga do'zax vojib bo'lib qoldi degan ekan. Shuning uchun mana shu insonga husnul xulq dunyosi uchun ham, oxirat uchun ham kerak bo'lar ekan. Yana bitta misol, qisqaroq bir o'zim hayotda ko'rgan narsani aytib qo'yaman. Bir odam sizga juda qo'pol muomala qildi, dilingiz og'ritdi, kayfiyati yo'qmi, uni bilmaysiz. Yo'q, o'rinlimi, o'rinsizmi, qattiq sizga dashnom berib, sizni tanbeh berib, dilingizni og'ritib, dilingizni xufton qilib, shunaqa xafa qilib turgan paytda yaxshi kulib turib, shunday nima qilib qo'yingda, ertasiga uzr so'raydi o'sha odam. Bir umr hijolat bo'lib yuradi sizdan. Bir ahli davlat bo'lgan odamda jindaynlarning davlatiga kirsa kibr ham bor ekan, doim bir kamsitib yurar ekan qo'shnisini. Hali bir kambag'al, faqir qo'shnisi bor ekan, shuni kamsitib, ancha muncha gaplarda uni gap tegizib shunaqa nima bo'lib turar ekan. Bir kuni shu darajaga yetibdiki, ish hali odam indamay qo'yarar ekanda, bir chelaydi axlat shunday haligini darvozasini tagiga qo'yib qo'yib ketgan ekan, paqirni axlat. Haligi odam nima chiqib qarasa, bilibdi endi kim qilganini, farosat bilan bilib turib, haligini olib yurib, o'zini uyda handayiga to'kib turib, shunday hali paqir idish nima bo'lsa ham shuni yuvib turib, chiroyli qilib, uyda gullar o'sib, rosa ochilib turgan ekan, bir voy guldi, shunday paqirni ichiga solib turib, ana shu odam eshigini tagiga qo'yib qo'yibdi qo'shnisi. Kelib bilibdi endi, o'zi olib borgan paqir, og'ir sabr chidamay chaqirib, sen buncha bunaqa odamsan, men senga atay sinagani shunaqa qilsam urushamikan deb chiqib, bunaqa qilding, nimaga men buni olib borsam, sen buni olib kelsa, odam qalbida nima bo'lsa, shuni beradi odamlarga degan ekan. Shuning uchun bu husnul xulq insonga dunyoda ham kerak, oxiratda ham kerak bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha payg'ambar bo'lishlaridan oldin odamlarni dinga chaqirishdan oldin bir narsaga e'tibor qilgan ekanlar. Ya'ni aytdilarki, agar men sizlarga mana bu tog' etagida vodiyda otlar ustingizlarga hujum qilishga, bostirib kelishga tayyor turibdi deb aytsam ishonasizlarmi menga degan ekanlar. Deganlarida siz biror marta yolg'on gapirganingizni ko'rmaganmiz, bilmaymiz ham, albatta ishonamiz deb o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga shunday deyishgan ekan. Shunda endi bu yerda bitta ibrat borda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarini payg'ambar bo'lganliklarini bittayanta bir mo'jiza ko'rsatib yo bir hujjat bilan ularga e'lon qilishni xohlamadilar. Yani ular o'sha mo'jizani ham qabul qiladigan darajada qalblari tayyor emas edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning go'zal axloqlaridan bittasi sizu bizga mana shu o'zining ummatlariga qiyomatgacha ibrat bo'lib turadigan mana shu bitta holat bor. O'zlarini axloq haqida savol berib, o'zlariga tasdiqlatib oldi. Yo'q, siz yolg'on gapirmaysiz. Siz yolg'on gapirganingizni bilmaymiz ham. Nima desiz, ishonamiz deganlaridan keyin Allohni elchisi, men Muhammad sollallohu alayhi vasallam menga payg'ambarlik berib deb keyin aytgan ekanlar. Endi mana shu ko'rinib turibdiki, musulmon kishi boshqa odamlarga eng avvalo o'zini amali, xulqi, odobi bilan ibrat, namuna bo'lish kerak ekan. Hali o'zida bo'lmaydigan turib aytiladigan bo'lsa, bu narsani ta'siri bo'lmasligi, ya'ni o'zi o'sha narsaga amal qiladigan odam bo'lsa, o'shandan keyin bu narsaning ta'siri va natijasi juda ham bir kutilgan darajada bo'lishligi mana shu dinimizning ta'limotlaridan hisoblanar ekan. Oqil insonga deydi, go'zal xulqni lozim tutishlik bilan odamlarga suyukli bo'lish vojib. Chunki go'zal xulq quyosh muzlarni eritgandek xatolarni eritadi, yomon xulq esa deydi, sirka asalni buzgandaqa amallarni buzib qo'yadi deb Abu Xotim Basti degan zot kelib mana shu to'g'rida aytgan ekanlar. Fuzayl ibn Iyoz rahmatullohi alayhi gaplari ham juda e'tiborga molik. Agar odamlarga aralashmoqchi bo'lsang, go'zal xulqli insonlar bilan birga bo'lgan deydilar. Ya'ni axloqi, odobi go'zal bo'lgan odamlar bilan, chunki go'zal xulq faqat insonni yaxshilikka chaqiradi. Unday inson o'shini
o'sha xulqi sababidan rohatda bo'ladi. Yomon xulqli inson bo'lmagan, chunki yomon xulq faqat yomonlikka chorlaydi. Unda inson xulqi sabab doim qiyinchilikda, mashaqqatda bo'ladi. Go'zal axloqli fozil inson bilan yurish menga yomon axloqli o'quvchi obid bilan yurishdan yaxshiroqdir. Chunki fosiqning xulqi go'zal bo'lsa, aqli bilan yashaydi, odamlarga bezarar bo'ladi va ularga yaxshi ular yaxshi ko'rib qoladi. Obid inson agar xulqi yomon bo'ladigan bo'lsa, odamlarga og'ir tushadi va natijada insonlar o'sha odamni yomon ko'rib yashaydi deydi. Endi bu yomon xulqli insonni dunyo hayotidagi holatlari bo'lsa, oxiratda ham juda ko'p u odamga noxushliklar yetib qolishi mumkin. Boya aytdik-ku, go'zal xulqli bo'lishlik dunyo uchun ham foydali, oxirat uchun ham foydali. Yomon xulqli bo'lishlik dunyosiga ham zarar, oxiratiga ham zarar deydi. Mana shunga hozir bitta misolda aytib o'tamiz. Ibodat qancha ko'p bo'lsa ham, odobi tarbiyasiga zid keladigan axloqlar va ibodatlarning foydasi kamayib tirib yuboradi. Hadis sharifda keladi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlarga savol bergan ekanlar. Muflis kim bilasizmi degan ekanlar. Muflis. Muflis kim deganda bilamiz yo Allohning rasuli dedilar. Kim deb so'raganlarida fulus deb chaqani aytadi. Muflis deb bir tiyin ham sara chaqasi ham deymiz-ku, puli yo'q odamni aytadi. Bir chaqasi ham bo'lmagan muflis hech narsasi yo'q odamni uyda ham ko'chada o'sha Alloh bergan rizqiga terbiya yurgan odam shu muflis deb hech narsasi yo'q odamni aytadi dedilar. Shunda yo'q, bunaqa emas dedi. Bizga bildir o'rgating yo Rasululloh deganlarida muflis shunday kishiki, u odam qiyomatga o'zini ibodatlari bilan boradi. Namoz o'qigan holatda boradi va roza tutgan, zakot bergan kim bo'lib boradi va lekin kimdir so'ygan, kimdir molini yegan, urgan, haqorat qilgan yomizi biror bir nohaq qon to'kkan bo'lishi mumkin. Shunaqa holatda boradi deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Va Alloh o'sha muflis va mazlumlar orasida hisob qilinganda ularga muflisni yaxshi amallardan olib beradi. Uni amallar tugagandan keyin o'sha mazlumlarni gunohlarini muflisga yuklab qo'yadi. Nihoyat muflisni savobli amallari tugab, u do'zaxga uloqtiriladi. Na'uzu billah. Muttafaqun alayhi bo'lgan bu hadisda shunday deyilyaptiki, bir odam shunaqa bir jannatga yarasha amallari hisob kitob qilinib, nomay amal beriladigan paytda yana bir Allohning bandalaridan bittasi kelar ekan, bu odam meni haqqimni aldab yeb ketganida, tarozini urib qo'yganida, yo manaqa qalloblik qilganida, yo bo'lmasa hozirgi zamon tili bilan aytganda mashinalik qilganida, menga ozor berganida, meni urganida, so'kganida, yo biror bir yaqinimni shunaqa jarohatlaganida, qatl qilganida, va hokazo shunaqa narsani arz qilganida nima bilan rozi qiladi? Pul yo'q bu yerda, tilla yo'q, brilliant yo'q, kumush yo'q, dollar yo'q, yevro yo'q, hech narsa yo'q. Bu yerda faqat oldi berdi savob gunoh bilan bo'ladi. Nima bilan rozi bo'lasan? Namozlarni ber. Yana bittasi keladi shunga o'xshagan. Unga boshqa nimasini beradi savob. Shunaqa qilib tugab qo'ygandan keyin yana bittasi kelsa, endi unda savob tugadi, narigini gunohini Alloh saqlasin bunga yuklaydi va u do'zaxga uloqtiriladi deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shu muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda bu narsadan ehtiyot bo'lishlik haqida siz u biz ummatlariga ta'lim bergan ekanlar. Yana bir ayol menga o'qiyotgan nafil namozlar, tutayotgan nafil ro'zalar, berayotgan sadaqalar ko'pligi va lekin qo'shnilariga tili bilan azob berib qo'yishini aytdi dedi. Ya'ni o'sha o'zi ibodatlar, lekin xulqi chatoq bo'lgan. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam u ayol do'zaxda bo'ladi degan ekan. Yana haligi odam, kelgan odam yana aytdiki, yo Rasululloh, bir ayol o'qiyotgan nafil namozi, tutayotgan nafil ro'zasi oz, lekin berayotgan sadaqasi ham oz, faqat pishloq ehson qiladi xolos dedi. Lekin umuman hech kimga azob bermagan, qo'shnilariga ham azob bermagan, hech kim undan azob topmagan deganda, u ayol jannatda bo'ladi deb Imom Ahmad rivoyatlarida keltiriladi. Mana husni xulq sababidan insonni oxiratdagi qiyinchilikka tushishi va najot topish haqida mana qisqacha tanishgan bo'ldik. Endi bu ko'rsatmalarga amal qilish asosiy vazifalar hisoblangan sahoba ikromlarni hayotiga nazar soladigan bo'lsak, juda katta ibratlar bu. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu da mana bir jumada gaplashganmiz, agar esinglarda bo'lsa, mana shu Umar ibn Xattob roziyallohu anhu da shijoatli bo'lganlar, haybatli bo'lganlar, hatto shayton alayhilanadan
Umar to'g'risida nima deysan deganda, uni nomini ham eshitish holatlar. U bitta ko'chadan ketsa, boshqa ko'chaga o'tib ketaman degan ekan. Shu darajada haybatli bo'lgan odam bir kuni bitta meshdi, halibni qarang, katta maqomdagi odam meshdi bo'yniga ko'tarib suv tashayotganini ko'rib qoldi. Birovga aytsa ham qo'yadi, buni olib kelib ber desa ham. Shuni ko'rib qoldi, shunda u zotdan buni sababini so'raganda Hazrat Umar roziyallohu anhu hammamizga bir ibrat bo'ladigan bir javobni aytgan ekanlar. Nafsim o'ziga bino qo'yishni boshlab qoldi, qarasam uni xorlab joyiga tushirib qo'ymoqchi bo'ldim deb qo'ygan ekanlar. Nafs hali hakalaga yotib ketdi deymiz-u, o'shinga o'xshab nafs quturib ketayotganda o'shini sekin tarbiya qilib, ro'za bilan ham tarbiyalanadi-yu nafslar. Shuni misolida ekan. Qisqasi bu narsada yana bitta zaruriy aytib qo'yadigan gapimiz bor. Mo'min odam qanday bo'lish kerak? Inson qanday bo'lish kerak desak, o'zi ko'rinib turgandek bo'lish kerak, yo'lmasa o'sha ko'ringandek bo'lish kerak. Mana Hazrati Umarning gaplarini ko'rdik, ibratli bir gaplar. Bu odamni ko'rsak, o'sha odam aytdilar, ya'ni Umar hatto bir odamni ko'rasiz, ustiga jun kiyib olgan, qalin ahli sufola kiyadigan bir tuya junidan bo'lgan narsa bor, kiyim bo'lar ekan, o'shani kiyib olgan, biroq qalbi kibrga to'ladi. Kibr ujubga to'la odam, yana bir odamni ko'rasiz, kiyinishi va ko'p ishlarda chiroyli kiyinishga harakat qiladi. Hali yasanib tusanib yuradi deymiz u yuradi, lekin uni qalbida xushu tavozi joylashgan, unda kibrdan asar ham yo'q. Bu bandani tavozi egalliganligini alomati, bu narsani bizi dinimizda man qilinmagan deydi. Hali inson ko'ringandek bo'lsin deganiga tushunarliroq bo'lish uchun bitta misolda aytib o'tib ketsak, ahli sufolar bo'lgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida o'sha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidlarni bir chekkasida o'tirishib shu odamlardan kelgan bir hayriy sollay vaziga hech narsa uy joyi ham bo'lmagan, boshqa ustidagi kiyib turgan o'rab turgan narsasidan boshqa hech narsasi bo'lmagan o'sha hayriy sonlar o'sha baytul moldan keladigan narsalar bilan ularga ta'minot bo'lib turgan. Shulardan bittalari olamda bo'lgan, qo'lida borishi ehson ham qilgan. Sadaqa fitr to'g'risida mana shunday bitta narsa aytib o'tib ketsa, mana Ramazon oyini oxirlab domlamiz, ustozimiz e'lon qilgan bo'lsalar kerak, bug'doydan bo'lsa mancha, arpadan bo'lsa deb, arpadan, xurmodan, mayizdan, bu sahoba ikromlar o'zini holatiga qarab turib, o'sha bug'doyni qayerda qanchalik narxini surishtirmagan, men bug'doydan bersam bo'lmaydi ekan, sal o'rta holroq ekanman, mayizdan beraymiz, xurmo, mana shunaqa darajada xulqlari bo'lgan, o'sha ibodat masalalarida ham, xayr ehson masalalarida ham. Endi bu yerda hozir ma'lumotlarimiz juda aytishli zarur gaplar ko'p edi, lekin vaqt oliy hakam ekan, vaqtimiz bo'lib qolyapti. Shunga mavzumizga doir bitta zamonamizda bo'lib o'tgan bir misolni keltirib o'tsak, Yevropa mamlakatlaridan biri Fransiyada bo'lib o'tgan bir voqeani eslasak, bu yerda bir ayol 14 yoshli o'g'lini qo'ldan yetaklab islom markaziga olib keldi deydi. Musulmon emas, o'sha Fransiya markaziga yetib kelgach, bola markaz imomini oldiga kirib, unga onam sizdan meni islom kirishimga yordam berishingizni iltimos qilyaptilar, bular meni islom kirishimni xohlayapti deb aytgan ekanlar o'sha imomga. Imom bolaga borib, onani chaqirib kelib, u bilan gaplashay dedi. Shunda ayol kirgach, imom ayoldan nima uchun o'g'lini islom kirishini xohlayotganini so'raganda shunday javob bergan ekan: men Parijdagi ko'p qavatli uylardan birida turaman, ro'paramda bir musulmon ayol yashaydi, uni universitetda o'qiydigan ikkita o'g'li bor, har kuni ertalab kech payt o'sha yigitlarni ko'raman, ular har safar uydan chiqayotganlarida, uyga qaytayotganlarida onalarini boshidan qo'lidan o'padilar, onalariga xuddi go'yo davlat rahbaridek yuksak hurmat bilan muomala qiladilar, shuning uchun o'g'limni islomga kirgizishlikni xohladim deydi. Xulq bilan da'vat qilyapti, bitta oddiy ko'rinish bilan. Bunaqa misollar ko'p. O'sha bir odam bilan chet elda ishlagan odamdan eshitganim bor edi, bu ham shunga o'xshagan bir qisqaroq narsa edi, shuni ham aytib qo'ysak, o'sha chet elda o'qib, o'sha yerda ishga joylashib, ishga borib kelib yurardi, namozxon yigit. Shunday ashadalik qatnaydigan ishxonasidan o'zini kvartirasiga keladigan avtobusga chiqar ekan, bir xil vaqtda ularda grafik bo'yicha qatnaydi. Bir kun 20 peso, 20 tiyin oshcha berib yubordi. Odashib shopir haligi musulmon yigitga oshcha berib yuborgan ekan, haligini olib turib, endi odashib shekilli deb cho'ntagiga solib turib,
qandaydir qalbim dedi shunga nima bo'lmadi-da, shuni berib qo'yaray, adashgan bo'lsa ham deb o'sha yer manzilga yetib tushib ketayotganda, mana oshchi ekanda, ber ekanda, to'xta deb belaga dedim shapob. Sen musulmonsan-a debdi. Ha, musulmonman dedi. Seni juda ko'p vaqtdan beri kuzataman. Mana 20 pesoqda atay sinash uchun beruvdim islom dinini bilishlik uchun. Oyog'im uyushib hali nimadagi astronomkada skameykaga o'tirib qoldim dedi. Allohga qasam dedim. 20 pesoqga dinimni sotib qo'yay debman dedi. Mashin ekan islom dinida ko'rdim. Bir ba'zi paytlarda e'lon qilamiz. Mana shu bunaqa bayram munosabati bilan, hayit munosabati bilan qabristonlar yig'ishtirib qo'yadi. Bizga u narsa kerak emas, o'zi bizda bo'lish kerak bu narsa. Qatarda chempionat bo'lganda mana ko'rdinglar o'sha qancha bir hali yaponlarni maqtadi, axlatda semetgan stadion. Bizda ko'chadagini ham olib o'zi tashlamaslik emas, ko'chadagini ham olib qo'yishga buyurilganmiz. Biz dinimizni mana shunday go'zalligidan biz o'sha mukammalligi uchun islomni to'liq holatda amal qiladigan bo'lsak, inshaalloh butun dunyo bizdan ibrat oladi va islomni shanini inshaalloh mana shunday go'zal holatda saqlanishligiga sabab bo'ladi. Duo qilaylik, Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni go'zal xulqlar bilan xulqlanishlikka nasib qilsin. Bandalik tufayli mana shu husn xulqqa odobga to'g'ri kelmaydigan biror og'iz bir gaplar gapirgan bo'lsak, ulug' kunlar hurmatidan Alloh hammalarimizni kechirib mag'firat qilsin, bir rahmatga aylansin.